Bunlar hamma komentariyaga kirsanda komentariyaga Gulruz semizsan, Gulruz cho'chqasan, Gulruz baqaloqsan, Gulruz bochka voyisan deb mani в общем masxara qilib ustimdan kulib yozib tashlaylar komentariyaga. Bugundan boshlab agar yeganimni, biror narsa yeganimni ko'rsanglar, ha, o'yil eplomadimi, sabrin yo'q ekan, chidomadimi deb yozinglar, so'kinglar mani, xo'pmi? Ertadan boshlab dieta, tamom, ozish kerak. To'y. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli insonlar. Xo'p, turli xil bo'xton, g'ibat, gaplarga ishonmanglar. Ularni ustida oxirgacha biz turdik, iymon turdim. Nima bo'lganini o'zim keyingi storieslarda aytaman. Hech kimga ishonmanglar. Hech qanaqa ota-onasi qaramagan narsa emas. Unaqa gaplarga ishonmanglar. Yonida men bo'lganman. Bundan keyin ham oxirgacha boraman. Gumon bo'xtonlarga ishonmanglar hech qanaqa. Keyingi storieslarda aytaman, ichki ishlar xodimlari bu haqda ko'rishyapti, hamma narsani tekshirishyapti. Oxirida o'zim aytaman sizlarga nima bo'lganini. Hech kimga ishonmanglar. Men o'zim aytaman sizlarga. Oxirgacha turib beraman. Oxirgacha aytaman. Jazosini oladi hammasi. Futbol jozibasi davom etadi. APL shiddati, La Liga qudrati, A Seriyaning kutilmagan bahslari. Millionlar o'yinni tomosha qilib pul ishlang. Kompaniyaga shunday kommentariyada yangi ro'yxatdan o'tganlar uchun 100% bonuslar taqdim etiladi. Esiladan maktab paytida sinfda bar bitta yiban bo'lardi, jalabdi. Yiban dalbayob bola bo'lardi. Esiladimom? Ana jala hamma mana bunaqa ish qilsa, hamma bunday ish qilsa, o'sha yiban mana shunaqa ish qilardi. Hamma sinfda bo'lardi o'sha. Esingizda bormi? O'sha bolalarga salom aytinglar, so'rab qo'yinglar, o'shalar ham yaxshi yurgandir. Avval nima qilyapti bu? Yaş bulla bu ha. Yaş. Uyar mı ismi? Kör. Körme dedim mi senge? Mullay kelsiz. Mullay kelsiz. Uyar mı ismi? Mullacılığın gerekmez bana. Mullacılığın gerekmedi menge. Ketene de. Manyeli benim kısımı. Telegram'a çıkaram. Bakıram. Doğru göttüğüne uğraman ki. Nömer. Kalban dükkan. 425. Ya var bunu gördü. Otur sen aferin. Assalamu alaikum hamma hammaga yaxshi sizlarmi. Ko'pchilik yoshlar so'raydi, sindoshga uylansa qanaqa bo'ladi dedi. Hech qanaqa qiyinchilik joyi yo'q, shu vaqt o'tgandan keyin ozgina o'sha ko'rinishda ozgina o'zgarish bo'lar ekan, to'g'rimi? Onasi? Ha, to'ppa to'g'ri. Esnobe, kızlar sizlerle mi gitariz? Kattasan mı, kovsan sor uğradı mı? Hop deni buldu. Çünkü kız boları hop degeni, hop degen. Şimdi ne yapıyorsunuz? Bas, yan bas. Bu dedi, bu dedi. Started on about it, now we both on a fit. Yan bas, yan bas. Bu dedi, bu dedi. Qizlar, mana shunaqangi сообщениеni rosa kutuvdim. 100% uverenni bo'ldim, kimdir yozadi deb. Shahodat kalimasini aytish bilan musulmon bo'ladi, seni dunyo qarashing g'alati. Unda O'zbekiston sizga bitta savol. Unda mana O'zbekistondagi manyaklar, pedofillar, o'g'rilar, anaqa sutyor, prostitutkalar, bular ham musulmonmi? O'zbek-ku ular ham. Просто o'zbek bo'lgani uchun avtomatikki musulmon bo'ladimi yoki da shahodat kalimasini qaytarganiga avtomatikki musulmon bo'lib ketaveradimi? Ani mana bitta bir balo ishlab qilib yurgan bo'lsa ham.
javob bering. Mana ularning ichida ham hammasi qaytargan baribir shahodat kalimasini. Ularning ichida o'sha manyaklarning ichida daje juma namoziga chiqqanlari ham bordir. 100% na bo'ladi. Baribir qaysidir inson mana 40 ga kirguncha 100 marta masjidga chiqib keladi. Adasi bilan boradi, tog'asi bilan boradi, kimdir bilan boradi kichkinaligida. Katta bo'lganda o'zi boradi. Muhit O'zbekistonning muhiti shu. Hammasi borgan, namoz o'qigan, shahodat kalimasini qaytargan 100%. Ular ham musulmonmi? Ani xotinchani 9-chi etajdan bolasi bilan o'zini otib yuborgan. Suitsid bu islomda yo'q narsa-yu, Allohdan boshqa hech kim seni joningni ola olmaydi. Anulachi anu har xil yosh bolalarni iznasilovat qilib ketgan erkaklar, qop-qotta erkaklar yoki urib, birovlarni haqqini olib, o'g'irlab, aferistlik qilib yoki anu prostitutkalarchi o'zini badanini pulga sotib yurgan prostitutkalar. Ular ham musulmon, ular ham shahodat kalimasini qaytarishgan-u. G'alati ekansiz unaqada. Morg eshigini oldidamiz hozir. Satdi berishmayapti hali. 4 soatli operatsiyadan bo'lmay qoldi jigarim. O'rtog'i Jalini qarzi bo'lgan. Yondagi sherigini qarzini so'rash uchun o'sha qarz bergan bo'lsa kelib turib buni tirayotganda asad urushib ketib, qo'yila deb buni ham orqa miyalarga tiqib tashlashgan. Operatsiyadan bo'lmay qoldi jigarim, lekin mayli-ku, hamma yomon edi, uyida buyida deydi, lekin tilla bola edi. Haqiqatda duhi ham baland edi. Rosa haftaga duo qilib qo'yilik, joyi jannatda bo'lsin jigarim.